والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم جماعة المسلمين، برادران كرام، عزيز ومعتبر وطهنلر أكوكلر، بقول منا مشبو خاندان دا بر كتا شاديانا خرسنشلي أخت النكاح مراسم أجن e'lon qilinayotgan bir to'yda birga bo'lishligimizni Alloh nasib qilib turibdi. Azizbek ukamiz, kuyov to'ramizning ismlari ekan. Bugun mana o'zlarini jufti halol topganligi, nikohlanganligi, ulkan bir hayot darvozasiga qadam bosganligini shukr qilib bizlarga e'lon qilishlik uchun to'y tashkil qildilar. در حقیقت بزرگ همه ماز بگون اشبو خانه دانده خورسنشیگه شیریک بولشلیک بلند برگه و یعنی بگن عائله حقی دعا قل مالک چون اولین مبارک قل مالک چون جمله نبوترک مس. الله تعالا مکم ازده یعنی قرگن عائله لرنه مبارک لی قرگن بولسن کلین مز بلند کیو توریه ازاق عمر وقتو سعادت شریعت که موافق حیات نصیب کنن. ularni ota-onalari yangi oila farzandlarini oilalarini baxtu saodatini ko'rib ko'zlari quvonchda hayot kechirishlarini nasib qilsin. Alloh taolo ularga ko'p farzand ato qilib, ular ummatni ko'paytirishga, musulmon olamida ko'p bo'lishlikka, yaxshi solih soliha farzandlar dunyoga keltirishlikka sabab bo'lib, har birlari o'z farzandlari bilan birga chiroyli hayot kechirishlarini nasib aylasin. Bugungi chaqirilgan to'yga ijobat qilib, bir birodarimiz, musulmon do'stimiz, qarindoshimiz, jo'ramiz, tanishimiz degan mahalla qo'yimiz degan bir aqidada chaqirilgan joyga kelishimiz, ijobat qilishimiz sunnat deb kelgan siz azizlarni, xonadonlaringizni ham Alloh obod qilsin. Bu xonadonlarda ham yaxshi to'yi xursandchiliklar bo'lsin. Kuyov to'ramizni oldida o'tirgan aziz ukajonlarimiz, kuyovning kuyov jo'ralari, kuyov to'ra bo'lgan do'stlarini to'ylarini chiroyli o'tkazishga harakat qilganlari, ularda ichida uylanmaganlari bo'lsa soliha ayollardan nasib qilsin, oila qurganlariga solih soliha farzandlar bersin. Ushbu yaxshi tilaklar ila azizlar, bugun siz bilan biz bir oz bo'lsa-da suhbat qilishlik imkoniyatiga ega ekanmiz. Bir oz suhbat qilib qolishlikka bizga taklif qiladi. Inshaalloh sizlar bilan biror bir yaxshi shariatga muvofiq, dunyoyimizga ham, oxiratimizga ham foyda beradigan suhbatlardan qilishlikka harakat qilamiz. Suhbatimiz asnosida kamchilik va safu xatolar bo'lsa, bu bizning noqis aqlimizdan, yutuqlari, zafarlari, foydalari bo'lsa, bu shariatu g'arrodan deb qabul qilasizlar. Ijozatinglar bilan zero bu yerda ushbu hadisni eshitgan, bilgan, o'qigan azizlarimiz bo'lsa-da, takror bo'lsin uchun Imom at-Termiziy rahmatullohi alayhi tomonidan rivoyat qilingan Rasulimiz aleyhissalatu vesselamning juda ham muhim bir hadislarini o'rtaga mavzu qilib olsak. Chunki biz bir noqis aqlli kishi, inson o'zini aqli bilan, olimman deb o'zini ilmi bilan, o'zini tafakkuri bilan gapirsa, u xatoga yo'l qo'yadi. Dunyoda eng yaxshi gap, eng bexato gap bu Allohni va payg'ambarimiz aleyhissalatu vesselamning gaplaridir. Shuning uchun ham Rasulimiz alayhissalotu vasallamning ushbu hadislarini birgalashib o'rgansak-da hayotimizga tatbiq qilsak azizlar. Allohni dunyoda bergan ne'matlari juda ham ko'pki, inson ushbu ne'matlarning qadriga yetmasdan, qachon o'sha ne'matdan ayrilgandagina uning qadriga yetib qolar ekan. Inson salomat bo'lib turganda sog'ligini qadriga yetmasdan, qachon sog'ligi yo'qolganda afsus nadomat chekib, estikina sog'lik mahalimda yaxshi ibodat qilib olganimda bo'lar edi ekan, sog'lik mahalimda sog'ligimni ehtiyot qilsam bo'lar edi ekan degan afsuslarga uchraydi.
boy bo'lib turganda birdan kambag'al bo'lib qolgandagina boy yurgan vaqtini tastasuf ile eslab, qani endi yana boy bo'lsam-u hayroti ihson qilar edim degan taajjubliklarga, afsusliklarga, nadomatlarga uchraydi. Inson o'zi shunday ekan azizlar. Shuning uchun ba'zan insonlar Alloh tomonidan berilgan ne'matlar haqida suhbat qilib turish kerak ekan. Shunda inson ne'matni bevosita qadrlaydigan, bunga shukr qiladigan holatlardan bo'lar ekan. Holbuki azizlar, har bir ne'matlarda Alloh taolo so'roq savolini qilar. Bizga qancha ne'mat bergan bo'lsa, Qur'onda aytganidek, "Estaizu billah, thumma la tus'alunna yawma idzin 'anil na'im", deb marhamat qildi Alloh. Qiyomat kunida sizlarga berilgan barcha ne'matlardan so'roq savol qilinasizlar, deb Alloh marhamat qildi. Bu qaysi ne'mat bo'lishidan qat'iy nazar, albatta buni qay darajada iste'mol qilganimiz, qay darajada shukr qilganligimiz mana bu haqida so'roq savol qilinar ekan. Mana shunday ne'matlarni eng asosiylari bor ekanki azizlar, mana shu asosiy ne'mat deb sanalgan ushbu ne'matni Alloh taolo hisob kitobini shu darajada erta boshlar ekanki, inson qabrdan tirilishi bilanoq boshlar ekan. Holbuki hammamiz bilamizki, hisob kitob mahshargohda, tarozi oldida, hammani oldida namoyon qilinib, mana bu yaxshi amal kitoblari, mana bu yomon amal kitoblari deb qilinsa-da, lekin shunday ne'matlar bor ekanki, Rasulimizning so'zlari bilan aytganda, ushbu ne'matlarni hisob kitobini qilmasdan turib, qabrdan turgan odam bir qadam bosishlikka jur'at eta olmas ekan. Jumladan Imom Termiziy o'zining Jami Termiziy kitobida ushbu hadisni rivoyat qilib, shunday deydilarki, "La yazulu qadami ibn Adama hatta yus'ala an khamsin, an umrihi fima afnahu wa an shababihi fima ablahu wa an malihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqahu wa madha amila fima 'alima", dedilar Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam. Bu zot shunday deyaptilar. Alloh taolo qiyomat qoyim bo'lganda o'zi bergan ulug' ne'matlar ichida beshta ne'matni so'ramasdan turib insonlarga, odam bolasiga bir qadam bosishlikka ham ruxsat bermaydi. Insonning bolasi bir qadam ham bosa olmaydi. Mana shu besh narsani nimaga sarflagani va bu ne'matni qadriga qanday yetganligini so'roq savol qilgandan keyingina u qadam bosa oladi. Demak, mana shu birinchi so'ralganda biz eson omon o'tib olsak, demak shaxtam qadamlar bilan qo'rqmasdan mahshargoh sari borishligimiz imkoniyatiga ega bo'lamiz. Agar shu birinchi so'ralishni o'zida zarbaga uchrarsa, birinchi so'ralishni o'zidagina imtihondan o'ta olmasa, Alloh saqlasin, bu holatda juda ham og'ir musibatlarga duchor bo'lishi tayin bo'ladi. Shuning uchun ham hozirgi imkoniyatimizdan foydalanib azizlar, mana shu 5 ta ne'mat haqida Alloh so'raydigan ne'matni hozirda o'zidanoq o'rganib, shuni g'animat sanashimiz kerak. Bu ne'matlar nima ekan? Birinchisi an umrihi fima afnahu dedilar. Birinchi so'ralinadigan ne'mat bu insonning umr ne'matidir dedilar. Umr insonga berilgan shu junda ham ulkan bir ne'matki, inson bu umrni qadriga hech ham boshqa narsaga yetkanchalik yetmaydi. Tabiiyki inson mana shu bir kunlik umrini ba'zan shunday bir narsalarga sarflaydi. Aytaylik, dunyo topish uchun shu qadar berilamizki, dunyoni mashaqqatiga shu qadar berilamizki, bugungi kunimizni sarf xarajat qilib, qancha yugurish yelishlar bilan 24 soatda hammasini sarflab turib, bir necha chaqa pulni topganligimizga xursand bo'lamiz. Bugun ancha ishim baroradan keldi. Shunday ishlarni qildimki, bugun shuncha daromad qildim deb aytamiz. Lekin nimani evaziga? Bir kun umrning evaziga degan narsani hayolimizga keltirmaymiz. Bugun topolmagan dunyoni biz ertaga topib olishimiz mumkin, lekin bugun yo'qotgan umrni ertaga endi biz topa olmaymiz. Chunki har bir o'tgan daqiqa endi tarixga aylanib boradi.
Shuning uchun ham insonni eng zarur bo'lgan narsasi azizlar va ulug' ne'mati bu umr ne'mati. Ertaga qiyomatda mana shu umrni nimaga sarf qilding deganda biz javob izlashligimiz lozim bo'ladi. Mana shu javobga esa biz mana shu dunyoda o'zida javob izlab qo'yishimiz kerak. Umrimni bugun men yaxshilikka sarfladim. Bugun namoz o'qidim, ibodat qildim. Bugun ikkita qo'ni qo'shni urushib qolgan edi, bir-biri bilan yarashtirdim. Bugungi umrimni men bir kasalni ko'rishlikka sarfladim. Bugungi umrimni men ko'chamizni tozalashlikka yoki boshqa-boshqa yaxshi xayrli ishlarga sarfladim deb javob topgan odamgina bugungi umrini sarhisobini chiroyli o'tkazgan bo'ladi. Lekin bugungi umrimni nima bilan o'tkazdimikin deb kechqurunda o'zimizga savol bersak, g'ibat, ig'vo, fasod ikkita odamni bir-biri bilan yarashtirish o'rniga urushtirishlik va bir qancha badbaxtliklar bilan o'tkazgani kelib chiqsa, demak ertaga bundan battarroq javob borligini his qilib, ertasidanoq mana shu umrni g'animatligiga harakat qilib olish kerak. Rasulimiz boshqa bir hadislarda "Xayrukum man tola umruhu va hasuna amaluhu" dedilar. Sizlarning ichingizda eng yaxshilaringiz umrlari uzoq bo'ladigan va shu umriga yarasha amali ham ko'p bo'ladiganinglar. Sizlarning eng yomoninglar umri uzoq bo'lib, shunga yarasha amali bo'lmaydiganinglar dedilar. Demak, umr g'animat ekan azizlar, mana shu umrni bekorga sarflamasdan manfaatli ishlarga, xayrli ishlarga sarflab qolmoqligimiz kerakki, ertaga buni hisob-kitobini qilishlikdan avval. Ikkinchi so'ralinadigan narsa ham ayni mana shu umrning bir muqaddimasi, ya'ni bir bo'lagi desak ham bo'ladi. An shababihi fima ablahu. Yigitlikdan so'rar ekan Alloh. Senga yigitlik ne'matini bergan edim. Ayni mana shu yigitlik davrini nimaga sarflading deb so'rar ekan. Agar inson yigitlik davrini g'animat bilgan bo'lsa, bemalol javob bera oladi. Kuchga to'lgan, gunohlarga qalbimda moyillik bo'lib turgan bir mahalda o'zimni gunohdan saqladim. Haromdan hazar qildim, halol yashadim. Ibodat qildim, Allohning buyrug'ini bajardim. Ayni yigitlik davrimda men ilm o'qidim va shu ilmimni samarasini umrimni oxirigacha sarfladim. Ayni mana shu kuchga to'lgan mahalimda hunar o'rgandim va mana shu hunarim bilan men beta'ma urug'larga muhtoj bo'lmasdan yashadim. Ayni yigitlik davrimda men yaxshi soliha ayolga uylandim va ayni yigitlik mahalda men solih soliha farzandlar ko'rdim va mana shularni chiroylik tarbiya qilishlikka yigitligimni sarfladim. Toki sochi soqolimga oq oralaganda mana shu tarbiya qilgan farzandlarimning mevasi samarasini ko'rmoqlik uchun deb javob bergan odam bemalol qadam tashlay oladi. Lekin aksi bo'lsa-chi? Yigitligini bekorchi narsalarga sarflagan, aroq, zino, qimorbozlik, janjalkashlik, o'g'irlik, bekorchilik, safsatavozlik, shunga o'xshagan narsalarga sarflab yuborgan bo'lsa, Alloh saqlasin, unda qandoq qilib ham javob bera olar edi. Mana bu yerda o'tirgan barcha yosh yigitlarimiz o'tiribdilar. O'zlarining yoshlik, kuch, g'ayratlari bor mahalda bir murojaat qilib qo'ymoqliklari kerakki, ayni mana shu yigitligimizni nimaga sarflayapmiz o'zi deb. Aksar yigitlarimiz ertalabdan kechgacha bekor o'tirganini ko'ryapmiz. Ko'chalarda ketayotganimizda, ko'chalarda biz mana ertalab dunyo, din tashvishi, xizmat tashvishi bilan ko'chaga chiqamiz. Yosh-yosh yigitlar qarta o'ynay boshlaganini ko'ramiz. Bir qancha ishlarni bajaramiz. Buni orasida dinimizga foyda yetadigan, dunyoyimizga, oilamizga foyda yetadigan ishlarni qilishlik imkoniyatiga ega bo'lamiz. Va bir qancha tashvishlardan qutulib, eson-omon uyga qaytib kelganimizda ham o'sha yigitlarni yana qarta ustida o'tirganini ko'ramiz. Qalbiki mana shular ham biz kabi yoshlar edi. Lekin bu narsani bitta men emas, bu yerda o'tirgan hamma ko'rib turibdi. Ayniqsa hozir yoshlarni bekordan bekor valaqlab o'tirishlari, ko'cha-ko'yda bezorilik qilishliklarini o'z ko'zimiz bilan ko'ryapmiz azizlar.
Şunun için ham yiğitlerimiz aynı yiğitliğini bekarçı narsalarga sarf qilish o'rniga hozirda o'zidanoq manfaatli ishlarga o'tmoqlik kerak. Chunki mana shu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganidek al-ilmu fi sighri kan-nakhsha 'ala al-hajari. Yoshlikda olingan ilm bu go'yoki toshga bitilgan naqsh kabidir dedilar. Yoshlik chog'ida ilm o'rganib olsa, u ilmi uning uchun manfaat keltiradi. İlimiki dünyavi, dini, ahiret için hem, dünyası için hem kereyi buladığın ilimlerdir. Lakin bana şuna, ne dünya ne ahiretki hiç kendi manfaatsız kılıp ömürde otkizip yuvarışlık, yaşlılığını otkizip, onu masiyetke, günahke, yaman işlerge sarıflıp, beriden kuvveti ketip, közeden nuru ketken de, endi şunu ben ibadetke sarıflıyım ben deyişliği buna doğru. Çünkü Allah Ta'ala şunu bilgenliği üçünü hem şeriatı garrada yaşı ötken adamlarına üzrünü kabul kılınadı. Tiki durup okuya almasa, oturup otursa okusun atahanımız dediler. Taharetke kadir olmasa tayammum kılsın. Eğer başka oturuşlikke kadir olmasa yan başlayıp yatıp okusun. Çünkü karegende beleden kuvveti getirdi degen imkaniyatlarını beredi. Lekin bu narsa yoshlarga qabul qilinmaydi. Modomiki kasal bo'lmasa. Yosh, quvvatli odam ibodatlarni turib, chiroylik ado qilish kerak. Lekin mana shu quvvatini gunohga sarflab, endi namozni tikib turib o'tirishlik, o'qishlikka qodir bo'lmaganda, ana endi biz ibodat qilamiz deb endi zaifligini ibodatga sarflashlik, bu demak o'sha odamning yoshligini bekordan bekor o'tkazib yuborganidan nishona bo'ladi. Shuning uchun ayni kuchga, ayni quvvatga to'lib turgan mahalda inson o'zini yaxshilik yo'llariga, ibodatga, taqvoga, ilmga, hunarga, ma'rifatga bag'ishlashlik kerak bo'ladi. Mana shuni sog'omon so'roq-savoldan o'tib olgandan keyingina u ikkinchi qadamni bosishga ruxsat beradi.